بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أزز أستاذ لرمز ألوخ مربي لرمز قرد لرمز وبرجة تشرف بيرجان أكاوك لرمز مسلمان براد لرمز qadamlaringizga alloh taolo hasanotlar yozsin bu yerda men mezbon sifatida avvalambor sizlarni bir qutlash undan keyin majlisimizga sabab bo'lgan mana bugungi ustozlarimiz e, ayib domlam eslab o'tdilar payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni siyratlariga bag'ishlangan suhbatlarni yakuniy majlisi xotimasi munosabati bilan yig'ilib turibmiz undan tashqari allohni inoyati bilan mana hozir bu yerda zikr qilindi qur'oni karimni navbatdagi nashri amalga oshirildi bu ishlarni albatta asosida boshida ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf hazratlari turganlar bugungi mana shu siyrat suhbatlarini ham u kishi o'zlari bosh bo'lib shogirdlarini yig'ib jamlab yo'lga qo'yganlar uzoq muddat mana bir necha yillardan beri bu an'anani ustozimiz qo'yib ketgan asosni biz baholi qudrat davom ettirishga harakat qilib turibmiz payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hadisi shariflarini birida shunday deb marhamat qiladilar kim islomda bir yaxshi sunnatni joriy qiladigan bo'lsa unga amal qilgan odamlarni ajri barobarida ana shu joriy qilgan odamga ajr yetib boradi degan ma'nodagi hadisni aytganlar shu hadisga muvofiq bu majlislardan hosil bo'ladigan savoblar barobarida ustozimizga ham yetib turishligini umid qilamiz va alloh taolodan buni so'rab qolamiz mana o'tgan yili ham ustozlarimiz ulug' ulamolarimiz tarafidan bu majlisda bu masjidda e, siyrat suhbatlari bo'lib o'tgan edi bu yil ham mana buni davomi bo'ldi robial avval oyi mobaynida hammalarimiz ularni suhbatlaridan bahramand bo'ldik allohni marhamati bilan mana bugungi majlisimizdan oldin e, hozirda zikr qilingan hilol nashr nashriyotida nashr qilingan qur'oni karimni xatmonasi bo'ldi xatm qilindi buni tarixiga qaytadigan bo'lsak e, albatta hammamizga ma'lum qur'onni bosilishiga ham birinchi harakatlarni ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf o'zlari hayotlik vaqtlarda qilganlar uzoq muddat bu narsani amalga oshirishga harakat qilib e, kerakli tadbirlarni qilganlar lekin allohni taqdiri mushafni bosishlik u kishidan keyin u kishini vafotlaridan keyin biz shogirdlariga u kishini ishlarini davom ettirayotgan e, azizlarga alloh taoloni tavfiqi bilan amalga oshirish bizga bizni bizga musharraf bo'ldi e, hammangizga ma'lum qayta qayta qur'oni karimni mushaf sharifni e, nashri bo'lyapti mana oxirgi nashrimiz dorul ma'rifa nashriyoti bilan hamkorlikda ularni mushaflari tajvid mushafini o'ttiz poralik ya'ni har bir porasini alohida alohida qilib bosishga muvaffaq bo'ldik alloh taologa hamdi sanolar bo'lsin bugun mana shu mushaf o'zimizni nashriyotimizda o'zimizni bosmaxonamizda bosilgan mushaf bilan hatmi qur'on qilindi asrdan keyin mana shomgacha bu yerda qori domlalarimiz yig'ilib xatimni oxiriga yetkazishda inshaalloh bugungi majlisimizni nihoyasida ana shu xatmi qur'onni savoblarini ham o'tganlarimizga ulug'larimizga musulmonlarni ta'lim tarbiyasiga hayotlarini bag'ishlagan ulug' aziz ustozlarimizga murabbiylarimizga bag'ishlaymiz inshaalloh e, bu mana shu hozirgi aytilgan yangi nashr to'g'risidagi qisqacha ma'lumot edi bu xatmi qur'onni uyushtirilishidan asosiy maqsadlardan biri ham xalqimizni ichida xatmi qur'onni mana shunday holatda qilinishligini targ'ib qilish uchun ko'zlangan edi men ikki e, uch kun oldin safarda bo'ldim safarda bo'lganimizda ham ana yani ahli ilm ustozlar bilan ko'rishdik e, shu uchrashuvlarni birida suriyalik bir ustoz xolid hasa shayx bir narsani zikr qilib o'tdilar bizni yurtlarda dedilar bir munosabat bo'ladigan bo'lsa mavlid qilinadi de dedilar kimdir bir yangi uyga ko'chadigan bo'lsa yoki bir yangi markab oladigan bo'lsa yo bir yangi mavlud tug'iladigan bo'lsa ya'ni farzandli bo'ladigan bo'lsa shunga o'xshagan munosabatlarni hammasida mavlud qilinadi sizlarda qanaqa deb so'radilar bizda ham xuddi de. shunaqa dedim bizda ham mavlud qilinadi ham ilojini qilishsa xatni qur'on qilishadi deb shu narsani ta'kidlab o'tdim bugun mana xuddi shunday bir e, majlislarni birida siz bilan biz jamlanib turibmiz e, bu mavsum robiyal avval oyini siyratni payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni sunnati saniyalarini o'rganib unga amal qilish uchun tashkil qilingan suhbatlarni nihoyasi mana shunday bir go'zal holatda xatni qur'onlar bilan nihoyasiga yetyapti yetyapti inshaalloh ustozlarimiz tarafidan qilinadigan duolarda ham mana shu suhbatlarni va xatmi qur'onlarni bu e, ilm majlislarini bardaomligini so'rab duo qilib berishlarini so'raymiz e, hammalaringizni yana bir bor bu yerga kelganlaringizga keller, xush kelibsizlar deymiz qadamlaringizga hasanot alloh taolo majlisimizni o'zi rozi bo'ladigan holatda o'tkazib olishligimizni nasib aylasin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh